Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Adam Saidov. Bugungi videoda biz siz bilan Pythonning web frameworki Django haqida gaplashib o'tamiz. Aynan mana shu web framework yordamida biz web saytlarning backend qismini yozamiz. Keling, mana shundan oldin biz PyCharm IDEMizni ochib olamiz va proyekt yaratib olamiz. New project bosdim. Bosganimdan so'ng esa mana Python project deb nom bering deyapti. Men o'sha nomni shu holatacha qoldiraman va create ni basaman va shu oynada deyman. Xo'p, undan so'ng esa men albatta ana shu web frameworkimizni terminal orqali o'rnatib olishim kerak bo'ladi. Terminalga kiraman va pip install django degan komandani kiritaman. Pip install django. O'rnatish jarayoni boshlandi. Va biroz daqiqalardan so'ng biz siz bilan Django'da proyektimizni yaratamiz. Keling, mana shu proyektni yaratishdan oldin biz Django'ning komandalari bilan tanishib o'tamiz. Django chiziqcha admin. Va ko'rib turganingizdek, mana shu komandalar hammasi Django'da ishlatiladi. Biz esa hozir aynan proyekt yaratishimiz kerak va mana shu start project degan komandadan foydalanamiz. Yozib olaman: Django admin start project va mana shu proyektga men nom berishim kerak va nomni website deb beraman. Va shundan so'ng menda aynan website degan proyekt yaratiladi. Mana shu nuqtachali papkani ko'rib turganingizdek, mana shu papka root, ya'ni aynan asnovnoy papka hisoblanadi va buning ichida bizda har xil Python fayllar bo'ladi. Aynan mana shu settings.py bilan urls.py biz uchun hozircha muhim va biz mana shu ikkita fayllardan foydalanib turamiz. Aynan settings.py bu bizda sozlamalar Python fayli hisoblanadi. Mana ko'rib turganingizdek, secret key bu sehrli, ya'ni sirli kalit so'zi. Mana shu kalit so'zni hech kimga bermaslik kerak va ko'rsatmaslik kerak bo'ladi. Agar siz kelajakda mana shu proyektni biznesda va boshqa joylarda foydalanmoqchi bo'lsangiz, bu proyektimiz biz uchun, biz va sizlar uchun shunchaki testovi proyekt hisoblanadi. Xo'p, ko'rib turganingizdek, bu yerda installed apps, qanaqadir ilovalar yaratsaylik, albatta ilovalar nomini qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Middleware, shablonlar, shablonlarning eng asnovnoy va kerakli joylarini qo'shib qo'yish kerak bo'ladi. Aynan sozlamalarda biz faqatgina kerakli va muhim narsalarni qo'shib boramiz. Xo'p. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda time zone bor. Mana shu aynan vaqtni ham biz o'zimizga moslashtirib olishimiz mumkin. Ya'ni Asia, Osiyo, Toshkent qilib qo'ysaylik, bizda aynan mana shu vaqtimizga moslashgan bo'ladi va tillarni ham o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Undan so'ng esa biz siz bilan keling URLsni ham ko'rib chiqamiz. Aynan URLsda biz yo'nalishlarni ko'rsatib o'tamiz. Misol uchun yo'nalishlar deganimda OLX veb saytini tasavvur qiling va u yerda misol uchun siz tanladingiz noutbuklar bo'limini va u yerda OLX slash va noutbuklar yoki bo'lmasam kvartiralar. Aynan ana shu narsalar URL'larimiz yo'nalishlar bo'yicha bo'linib ketadi. Ana shu narsada bizga URLs kerak bo'ladi. Undan so'ng esa biz aynan mana shu proyektimizga kerak kirib olishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, bu papka va mana bo'yimiz mana shu proyekt hisoblanadi. Mana shu proyektimizga kirib olishimiz kerak. Kirib olishimiz uchun esa men cd komandasidan foydalanib va aynan kirmoqchi bo'lgan proyektimni ko'rsatib o'taman, ya'ni veb-sayt degan proyektim. Enterni bosaman va ko'rib turganingizdek, aynan mana shu veb-sayt proyektimizga kirib oldi. Mana ko'rib turganingizdek, endi o'zgardi. Ya'ni veb-sayt proyektimizda joylashgan. Va mana shu veb-sayt proyektimizda ichida nimalar borligini tekshirish uchun men ls komandasidan foydalanishim mumkin. Ls komandasidan foydalangan paytim aynan menda aytayapti, veb-sayt bilan manage.py nimasi bor, anaqalari bor, bitta fayl va bitta proyekt bor. Xo'p, undan keyin men ana shu proyektimiz ishlayotganini tekshirib olish uchun run server qilib ko'raman, ya'ni serverni ishlatib ko'raman.
Uning uchun men Python manage nuqta py run server komandasidan foydalanaman. Foydalanganimdan so'ng menga mana shu port beradi va men shu port orqali bosib kirsam, menga mana ko'rib turganingizdek, sening worked successfully, ya'ni sening ishlayapti, mana ko'rib turganingizdek ishladi. Ishlagandan keyin, ya'ni serverimiz ishlayapti. Serverimizni ishlatishdan to'xtatish uchun Ctrl C ni bosamiz. Ctrl C ni bossaylik, mana obnovit qilsaylik, serverimiz deaktivatsiya holatida. Aktivatsiya holatiga keltirish uchun biz shunchaki run server qilamiz va yana ishga tushib ketadi. Mana run obnovleniyani bosayapman va ko'rib turganingizdek, yana serverimiz ishga tushdi. Xo'p, yaxshi. Biz birinchi proyektimizni hozir ishlatib ko'rdik. Bundan so'ng esa biz nima qilamiz? Undan so'ng biz ilova yaratib olishimiz kerak bo'ladi. Ilova yaratib olish uchun men nima komandasidan foydalanaman? Django chiziqcha admin start project komandasidan foydalanib olaman. Ya'ni start project emas, uzr, start up. Ya'ni men birinchi navbatda hozir ilova yaratib olishim kerak va ilovani nomini qanaqadir aytaylik, ilova deb nomlab qo'yishimiz mumkin. Ilovani nomini, xo'p, mayli, start up ilova deb nomladik. Ilovamizni nomini, appimizni nomini va nomlab olganimdan so'ng, mana ko'rib turganingizdek, aynan bu yerda bizda ilova yaratildi. Xo'p, yaratilgandan so'ng mana ilovani ichida bizda har xil Python fayllar bor. Misol uchun models. Modelsda biz ko'proq ma'lumotlar bazasi bilan ishlaymiz. Viewsda biz ko'proq shablonlarni render qilish uchun ishlatamiz. Bizda admin py bor, ya'ni modelslarimizni ro'yxatdan o'tkazish uchun ishlatamiz. Va bizda yana nima bor? Xo'p. Va qolgan Python fayllarni ko'proq foydalanmaymiz va bitta narsa esimdan chiqdi. Bu esa aynan ilovada, ya'ni applar ilovalar yaratayapsizmi? Albatta, ilovalarni nima qilish kerak? Uning ichida biz URLs yaratib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Men URLs Python faylini yaratib qo'yaman. Bu yerda URLs Python faylini yaratib qo'ydim. Aynan bu yerda men viewsda render qilgan shablonlarimni URLsda ko'rsatib o'tib ketaman. Xo'p. Va bitta narsa esimdan chiqdi. Aytganimdek, har safar siz qanaqadir ilova yaratasizmi? Albatta, siz sozlamalarni ichiga kirib, o'z ilovangiz nomini ko'rsatib o'tib ketishingiz kerak bo'ladi. Men mana shu veb-sayt proyektimga kirib, xo'p, URLs emas, sozlamalarga to'g'rog'i kirib, men nima qilishim kerak? Aynan installed appsda o'zimning ilovamning nomini qoldirishim kerak bo'ladi. Ana shu joyda men ilovamning nomi ilova deb nomlanadi. Ilova deb nomlab, mana shu oxiridagi virgulini ham unutib qoldirmayman. Agar unutib qoldirsam, menda qanaqadir xatolik yuzga kelishi mumkin. Shuning uchun har bir so'zga va har bir virgulga e'tiborli bo'lishingizni so'rab qolaman. Xo'p, sozlamalarda biz qo'shib qo'ydik, ilovani yaratdik, ilova bilan qanday ishlashni o'rganib oldik. Va ko'rib turganingizdek, hozir birinchi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda biz siz bilan viewsda aynan qanday render qilishni, templatelarni qanday render qilishni va URLslar bilan qanday ishlashni o'rganamiz. Xo'p, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Adam Saidov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.